Ertaga ishlarimiz tayyor bo'ldi. Xudo xohlasa, ko'p ahvolda YouTube'ga video qilib olmaydirdik, qo'lda yemaydirdik. Yine. Ondan bu yana, Xudo xohlasa, video qilib ishlab boraveramiz. Tozacha stilda, yangi stilda ishlarimiz bitdi. Arkalari Alifondan pedalandik, shumkasi, Gravatexi bor. Bundan yine kalta darvoza без промок qilib yasab berdik. Kanizlar ручной bo'ldi. Zamoklar endi qo'yadi. Золотский нижойка lardan pedalandik. Kima qarasi yaqadan bo'lsa, kima заводской yaqadan bo'lsa, bemalol bog'lanib aytaverasiz. Yine Wi-Fi штамбовка larimiz ham lazerli lissanda ajoyib etib ishlab berdik. Kanizlarni ham yine pok etib ishlab berdik. Bir yandan, Xudo xohlasa, dashib boramiz yana. Kime şimdi sifatli ishlar kerak bo'lsa, ekranda bemalol telefon nomeri qo'yamiz, bog'lanaverasizlar. Borimiz ham kendisi darvoza bo'ldi. Buni yine açıp etmesleri. Kovucu. Bağımızdan ishlarimiz yine. Kime şimdi sifatli ishlar kerak bo'lsa, bemalol bog'lanaverasizlar. Ekranda telefon nomeri qo'yib o'tamiz.